Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Yomon yaxshi keldinglar. Yangi tabriklayman. Qanday jo'ra? Sog'misizlar? Yaxshimisizlar? Endi Portugaliyaga Dadasi, bolaga qarab turing, qizlar bilan o'ynab kelaylik. Hop. Ketdik. Nima yeysan, qizim? Nima yeysan, qizim? Bo'ldi, bo'ldi. Nima injiqlik qilyapti bu? Kashasi pishmadimi deyman-da. Ayo, bir tish chiqyapti. Manikida ham shunaqa bo'lgan. Ha, yo'q, qorni dam bo'lsa ham mana shunaqa bo'ladi. Ha, yo'q, qoridan bo'lsa bu glitsimni keltirib olsa bo'ladi. Kirsovun bilan ham kelmadi lekin. Yo'q, kirsovuni, u ani qo'ymaydi. Yo'q, bitta anaqasi bor, pufakcha, o'sha kirgisi damini chiqarib yuboradi. Yig'lama, qizim. Mulk ko'rsatma bolaga. Nimaga? Hozir hamma autizm mana shundan kelib chiqyapti ekan. Yo'q, autizm bundan bo'lmaydi. Прививка dan bo'ladi u. Bo'lmagan gap. Прививка ni vaqtida olish kerak. Bo'lmasa bola ko'p kasal bo'lib qoladi. Ya onasini emsin, hech qanaqa kasal bo'lmaydi. Tabiiyda bu sut baribir. To'g'ri, lekin ona suti hamma narsaga davo deydi-ku. Hech kim qo'shimcha bermayaptimi? Yo'q, biz qo'shimcha Onasini emdiryapman. Onasini emayapti. Ha, zo'r, zo'r. مهرمية فزع الجيرانية. To'sib bo'ldingmi? Buni sunnat qildirmadingmi hali? Yo'q, kichkina hali. Hozir qildirish kerak. Katta bo'lgandan keyin travma bo'lar ekan. Ha, bo'linglar, mana bu. Hozir men to'stirib chiqay. Salfetka bormikan ichkarida? Влажный детский da art qiradi ko'tini. Voy, bo'yningizdagi nima, brilliantmi? Voy, конечно, brilliant. Maniki ham brilliant. Karatli maniki. To'xtang, mana bu toshliklar ko'p u. Hozir moda emas toshliklar. Hozir moda. Yangi olganman. Bolangga nima toshgan? Issiqlikmi deyman-da shu. Ha, yo'q, bu issiqlik emas. Berayotgan kashangni bitta tekshir, mana shunga tushmagan aniq. Yo'q. Yoki onasi не то narsa yeb qo'ydi. Ya, bu allergiya. Kiyimlarni nimada yuyapsizlar? Dish kirsovunda yuvamiz. Kir sovunda? Jinnimisan sen? Bavida yuvinglar, umuman allergiya chaqirmaydi. Mana kiyimlardagi hamma dog'larni ketkazadi. Biz poli bavida yuvamiz. Yo'q. Tug'ilgan kun qanday o'tdi? Gapirmang, oyijon, nimasini aytasiz? Tug'ilgan kunga bola bilan borish umuman bo'lmas ekan. O'tirganda ham qilmadi. Rosa charchab ketdim, ey. Sen qanday o'tirding? Yaxshi o'tirdingmi? Men maza qildim. Rosa o'ynadim, kayf qildim. Xullas, zo'r maza dam oldim, lekin zo'r bo'ldi. وسط این بلبشو.